Kurzdomimizga murojaat qilgan yoshlik istirohat bog'ida faoliyat yurituvchi tadbirkorlar ularning ham yerlari, ham attraksionlari ijara asosida sotilayotganligini ma'lum qilishgan. Xo'sh, aslida holat qanday bo'lgan? Mana attraksionimni katta qilib afisha yopishtirib ketganlar, ijaraga beriladi deb. U mana o'zimni shaxsiy attraksionim, men uni 2015-yil Xitoy shahridan olib kelganman. Rasta moshkala qilib. Hozir ijaraga beriladi deb qo'yibdi. U ijaraga yeri beriladi, attraksion berilmaydi-ku, u mani shaxsiy mulkim hisoblanadi. Narsamizni qayerga olib chiqib ketamiz? Biz bu narsani sotib olganmiz. Masalan, uyimizni sotib olganmiz, hozir ijarada turibmiz, farzandlarimiz bor, kelajagi qanday bo'ladi ularni? Bu narsani qayerga olib ketamiz? Auksion. Narxlar oshib ketsa, bu narsani boshlasa, keyin auksion boshlangandan keyin u narxlar oshib ketgandan keyin o'zimiz ololmay qolsak-chi u narsamizni? Biz keyin qayerga boramiz? Ba'zi bir tadbirkorlarni aytishicha, ularga hatto ogohlantirish xati ham berilmagan. Men o'zim hayron qolyapmanki, nima uchun katta attraksionga ham bir xil kvadrat narx chiqyapti, i detskiga ham. Hozir bizlar o'zimizni boshimiz qotgan qanday auksionga o'ynash masalasida. Bu narsani bir yechimini topish kerak. Oldingidek ijara shartnoma qilib bersangizki, biz mavsumiy to'lasak, biz 1 yilga to'la olmaymiz biz bu summani. Mavsumiy bo'lsa to'lashimiz mumkin. U ham kelishgan holda bunaqa katta summa emas. Biz o'zi to'ro ishlaymiz, 8 oy oddiq bizaga. Murojaatchilarning aytishicha, shu kunga qadar bu yerdagi nafaqat obodonlashtirish, balki ta'mirlash ishlarini ham o'zlari olib borishgan ekan. 4-й год мы не можем что-то сделать, что-то построить здесь, что-то посадить здесь. Даже воду провести мы здесь не можем. Ничего нам не разрешается. Выиграли мы Верховный суд. Успокоились немножко, захотели работать, захотели, привезли новые аттракционы. Люди стали продавать дома, квартиры, новые аттракционы. Новые дорожки сделали, асфальт сделали. Опять нам работать не дают. Выставляют нас на аукцион. Причем на аукцион нас выставляют, обратите внимание, с нашими собственными аттракционами. Xo'sh, nima sababdan tadbirkorlar istirohat bog'i boshqaruvidan norozi bo'lishmoqda? Yoshlik istirohat bog'ini faoliyatini samarali tashkil etish maqsadida operativ boshqaruv huquqi bilan shahar hokimligi obodonlashtirish boshqarmasiga topshirildi. Bugungi kunda mana bu hozir mavjud attraksion qurilmalarni, ya'ni tadbirkorlarni bizlar to'g'ridan-to'g'ri ular bilan ijara shartnoma tuzish vakolatiga ega emasmiz. Sud protsessi bo'lyapti degan xabarlaringiz bor? Yo'q. Vazirlik bilan hokimiyat sudlashyapti ekan. Endi yuqori turuvchi organlar uni yuqori turuvchi o'sha tashkilotlar ko'rib chiqishyapti. Suddan xabarlaringiz yo'q, ha? Yo'q, suddan xabarimiz bor, lekin bu hech qanday noqonuniy bo'lmayapti-da. Obodonlashtirish boshqarmasidan buyrug'i chiqqan, o'zini rahbar deb tanishtirgan mas'ul shunchalik ishiga berilib ketganidan, hatto mahallaga tegishli bo'lgan ularning kadastr hujjatida turgan yerini ham auksionda sotib yuboribdi. Fuqarolarimiz murojaat qildi, murojaat bilan chiqdi. Shunda eshitdikki, shu yerni auksionga chiqargan yo sotayapti, yo ijaraga beradi degan nimani eshitdik. Keyin bizlar xat bilan har joyga chiqdik. Nima qildik? Haqiqatan ham bilsakki, yo auksionga chiqargan ekan. Chiqarganni maqsadi shunday deb chiqargan. Obodonlashtirish nimasiga qarashli avtoturargoh deb chiqargan. Bu yer bir umr avtoturargoh bo'lmagan. Shu yerga yashaydigan fuqarolar mashinasini qo'yadigan joy bu yer. Belgilangan me'yoriy qoidalarga ko'ra har bir auksionga chiqarilayotgan obyektni mahalla hokim yordamchisi tasdiqlashi lozim, ammo bu yerda ulardan hatto so'ralmagan ham. Auksionga tugashiga 2 kun qolganda biz xabar topdik. Hayron qoldik, bilmasang kim chiqargan buni? Bundan xabarimiz yo'q. Mazkur holatni o'rganayotgan huquqshunosni aytishicha, shahar hokimligi tomonidan bir necha me'yorlar qo'pol ravishda buzilgan ekan. Samarqand shahar hokimining 2024-yil 13-apreldagi 24-sonli qaroriga asosan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021-yil 30-dekabrdagi 46-sonli farmonining 5-ilovasi 13-bandida Samarqand viloyat hokimining 2022-yil 7-yanvardagi 22-sonli qarori 1-ilovasi 4-bandiga asosan qabul qilinganligi ko'rsatilgan. Biroq O'zbekiston Respublikasi prezidentining 46-sonli farmoni 5-ilovasi 13-bandida istirohat bog'lari obodonlashtirish boshqarmasiga emas, balki mahalliy ijro etuvchi
hokimiyat organlari tasarrufiga o'tkazish belgilangan. Demak, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 30-dekabrdagi 46-sonli farmonining 5-ilovasi 13-bondida istirohat bog'lari obodonlashtirish boshqarmasiga emas, balki aynan mahalliy davlat hokimiyati tasarrufiga o'tkazish belgilangan. Samarqand shahar hokimi o'zining yuqoridagi qarori bilan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 30-dekabrdagi 46-sonli farmoniga zid ravishda mahalliy davlat hokimiyat hisoblanmaydigan tashkilot obodonlashtirish boshqarmasiga istirohat bog'ini operativ boshqaruv huquqi bilan o'tkazib bergan. Yodingizda bo'lsa, bundan oldingi lavhalarimizda ushbu bog' bir tadbirkorga nol qiymatda berilganligi, yuzlab insonlar ishsiz qolishi mumkinligi, sud jarayonlaridan so'ng Samarqandda yagona bo'lgan ko'ngilochar istirohat bog'i saqlab qolinganligi haqida so'z yuritgan edik. Hozir esa yana tadbirkorlarni bosh qotgan millionlab tikilgan mablag'larning kelajagidan xavotir olishmoqda. Umid qilamizki, respublikadagi, viloyatdagi mas'ullar ushbu holatni yaqindan o'rganib, mahallani yeri kabi noqonuniy sotib yuborishdan oldin holatni yaqindan sinchiklab o'rganib ko'rishsa, nur ustiga alon nur bo'larmidi? Bu kun Chingiz Norqulov, Rustam Rayev, Samarqand.